Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Bugun sizlar bilan yana nemis tili darslarimizni davom ettiramiz. Bugun biz nemis tili A11 darajasini 5-darsiga yetib keldik. Bugungi darsimizning mavzusi mamlakatlar va kelib chiqish. Länder und Herkunft. Ya'ni bugun biz sizlar bilan ba'zi bir mamlakatlarni nemischasiga qanday aytilishini va o'zingizni kelib chiqishingizni, suhbatdoshingizga qanday tushuntirishingizni sizlar bilan birgalikda o'rganamiz. Demak, an'anamizga ko'ra biz o'tgan darsimizni bir marta qaytarib olishdan boshlaymiz. O'tgan dars sizlar bilan biz birgalikda ot so'z turkumini o'rgandik va nemis tilidagi artikellar, aniq va noaniq artikellarni bir-biridan qanday ajratishni va nemis tili ot so'z turkumidagi so'zlarni qaysi jinslarga doirligini, ya'ni erkak jinsi, ayol jinsi va o'rta jins, ya'ni ruscha qilib aytganda mujskoy, jinskoy и средний rodlarni birgalikda o'rgandik. Va sizlar bilan birgalikda biz bu nima, ya'ni was ist das degan savolni nemischasini o'rgandik va bunga qanday javob berishni ozmoz bo'lsa ham o'rganib keldik. Biz sizlar bilan hali nemis tilining boshlang'ich darajasini o'rganayotganimiz uchun men sizlardan barcha darslarni qoldirmasdan to'liq o'rganib borishingizni so'rab qolaman va tavsiya beraman. Chunki bu darslar bir-biriga bog'liq va bittasini qoldirishingiz oqibatidan boshqa darslarni tushunmasligingiz mumkin. Shunday qilib biz bugungi darsimizni boshlaymiz va bizning birinchi mavzumiz ba'zi mamlakatlarning nemischasi, ya'ni nemischa yozilish. Avval mamlakat so'zidan boshlaymiz. Mamlakat so'zi nemischada land va bu o'rta jinsda bo'lganligi uchun das Land deyiladi. Vatan so'zi nemischasiga das Heimatland. Endi O'zbekistonga o'tsak, O'zbekiston nemischasiga mana slaydda ko'rib turganingizdek Uzbekistan shu tarzda yoziladi, ya'ni bu nemischada biroz o'zgacha yoziladi. Biz S harfini qanday o'qilishini, qanday talaffuzini ikkinchi darsimizda o'rganib chiqqandik. Shuning uchun bu yerda S harfi Z kabi o'qiladi va shu sababdan Uzbekistan biz siz bilan ingliz tilida odatlangan Z yoki nemischada Z harfi bilan emas, balkim S harfi bilan yoziladi. Agar tushunarli bo'lsa, biz Germaniyaga o'tamiz. Germaniya nemischada Deutschland. Qanday slaydda ko'rib turgan bo'lsangiz shunday yoziladi va T, S, S va H harflarini biz birgalikda Ch o'qilishini ikkinchi darsimizda ham o'rganib chiqqandik. Demak, Germaniya, Deutschland. Siz balkim Tojikistondan bo'lishingiz mumkin. Tojikiston, Tajikiston mana shu tarzda yoziladi. Bu yerda D, S, S, H harflari birgalikda J harfini beradi. Nemischadagi J harfi, agar biz inglizchadagi J harfini nemischada o'qisak, bu yod, ya'ni Y kabi o'qiladi. Va shu sababdan Tajikiston, ya'ni Tojikiston so'zini yozishda biz mana shu harflarning birligidan foydalanamiz. Keyingi mamlakatimiz Qirg'iziston. Qirg'iziston nemischada Kirgistan, ya'ni mana shu slaydda ko'rib turganingiz kabi yoziladi. Kirgistan kabi o'qiladi. Agar tushunarli bo'lsa, biz keyingi slaydimizga o'tamiz. Keyingi slaydda biz sizlar bilan ba'zi bir Yevropa mamlakatlarini qanday yozilishi va qanday talaffuz qilinishini birgalikda o'rganib chiqamiz. Yevropa, Oyropa shu tarzda o'qiladi. Biz ikkinchi darsimizda E va U harflari oy diftongini berishini birgalikda o'rganib chiqqandik. Shu sababdan bu yerda xuddi shu diftong, ya'ni Y va U harfi, E va U harfi Oyropa so'zini beradi. Rossiya, Rusland yoki Rusland. Avstriya esa Österreich. Shveysariya, Die Schweiz. Ko'p mamlakatlar o'rta jinsda bo'ladi, lekin shunga qaramay ba'zi bir mamlakatlarning jinslari farq qiladi. Shulardan biri Shveysariya. Bu faqat ayol jinsida keladi va shu sababdan Die Schweiz. Fransiya, Frankreich yoki Frankreich. Angliya esa England. Nemischa talaffuzi ko'plarda qiyin kechadi, shu sababdan Fransiya so'zini Frankreich deb o'zingizni qiynashdan ko'ra Frankreich deb o'qisangiz ham bo'ladi. Endi esa biz keyingi slaydimizga o'tamiz. Bu yerda biz, ya'ni siz qayerdansiz degan savolni nemischasida o'rganamiz.
Agarda siz suhbatdoshingiz bilan sensirab gaplashsangiz, siz undan "Woher kommst du?" ya'ni "Sen qayerdansan?" deb so'rashingiz mumkin. Agarda siz u bilan siz so'zi bilan gaplashsangiz, yo sizdan yoshi katta bo'lishi mumkin yoki yangi tanishingiz bo'lishi mumkin. Shu vaqtda siz undan "Woher kommen Sie?" ya'ni "Siz qayerdansiz?" deb so'rashingiz mumkin. Bu savollardan, ya'ni "Woher kommst du?" va "Woher kommen Sie?" savollaridan asosan biz suhbatdoshimizni qaysi davlatdan yoki shahardan ekanligini bilish uchun foydalanamiz. Suhbatdoshimizni qayerdan ekanligini qanday so'rash tushunarli bo'lsa, biz keyingi slaydimizga o'tamiz. Bu yerda biz endi bu savolga javob berishni o'rganamiz. Woher kommst du yoki Woher kommen Sie degan savolga siz Ich komme aus, ya'ni men shu yerdanman. Ich komme aus Uzbekistan, men O'zbekistondanman deb javob berishingiz mumkin. Siz O'zbekistondan emas, siz Tojikistondan bo'lsangiz, siz Ich komme aus Tadjikistan deb javob berishingiz mumkin. Ich komme aus Russland. Bu men Rossiyadanman degan. Ich komme aus Deutschland. Birgalikda ko'rib chiqdik. Deutschland ya'ni Germaniya. Men Germaniyadanman. Bu slaydimiz ham sizlarga tushunarli bo'lsa, biz keyingi slaydimizga o'tamiz va bu keyingi slaydda sizlar bilan birgalikda qisqacha common fe'li orqali savol tuzishni o'rganamiz. Woher kommen Sie? Siz qayerdansiz? Ich komme aus Uzbekistan. Men O'zbekistondanman. Kommen Sie aus Uzbekistan? Siz O'zbekistondanmisiz? Ja, ich komme aus Uzbekistan. Biz sizlar bilan birgalikda sein fe'lini o'rganganimizda, sein fe'li orqali savol tuzishda biz fe'lni shaxs olmoshidan oldinga o'tkazdirib savol tuzishni o'rgangan edik. Bu yerda ham xuddi shu tarzda tuziladi. Sie kommen aus Uzbekistan, ya'ni siz O'zbekistondansiz so'zini biz kommen fe'lini Sie-dan oldinga o'tkazdirib, kommen Sie aus Uzbekistan tarzida siz O'zbekistondanmisiz degan savolni tuzishimiz mumkin. Tushunarli bo'lsa, biz keyingi slaydimizga o'tamiz. Keyingi slaydda biz millatni ifoda etishni birgalikda o'rganamiz. Lekin avvalo shu yerda bir narsani ta'kidlab o'tmoqchiman. Yevropa mamlakatlarida, xususan Germaniyada sizdan biror kimsa millatingizni so'rashi bu kamdan kam holda uchraydi. Lekin shunga qaramay bunday holatlar uchrab qolishi mumkin. Chunki bu yerda ham juda ko'p millatlar va juda ko'p davlatdan odamlar yashaydi va o'zimizni, ya'ni MDH davlatlaridan ham ko'p odamlar Germaniyada istiqomat qilgani sababidan ular sizdan so'rab qolishi mumkin, sen qaysi millatga qaraysan, qaysi millatdansan deb. Yo'inki shunday vaziyatda siz ulardan so'rab qolishingiz mumkin. Shunday qilib, men nemis suhbatdoshimga men o'zbekman demoqchi bo'lsam, Ich bin Uzbeke deb javob beraman. Ya'ni Uzbeke bu o'zbek millatiga mansub. Erkak kishi. Ich bin Uzbekin. Bu ayol kishi. Ich bin Tadjiki. Agar millatingiz tojik bo'lsa, men tojikman. Ich bin Tadjiki deb javob berishingiz mumkin. Siz ayol kishi bo'lsangiz, Ich bin Tadjikin. Men tojikman deb javob berishingiz mumkin. Suhbatdoshingizning millati nemis bo'lsa, Ich bin Deutsche. Ya'ni men nemisman deb javob berishi mumkin. Ich bin Deutschin so'zini esa ayol kishilar ishlatadi. Bu slaydimiz ham tushunarli bo'lsa, biz keyingisiga o'tamiz. Keyingi slaydimiz mustaqil mashqlar. Bu mashqlarda siz o'zingizni sein fe'lini qanday bilishingizni ham bilib olsangiz bo'ladi. Shu yerda videoni pauzaga qo'ying va qoldirib ketgan joylarni sein fe'li va sizni fikringiz bo'yicha nuqtalar joyiga yozilishi kerak bo'lgan so'zlarni o'zingiz mustaqil yozib boring. Bu mashqlarni bajarib bo'lgan bo'lsangiz, biz mashqlarni javobiga o'tamiz. Va men bir marta o'qib chiqaman. Ich bin Uzbeke. Bin ich Uzbeke. Ya'ni men o'zbekman. Men o'zbekmanmi? Du bist Uzbeke. Bist du Uzbeke? Sen o'zbeksan. Sen o'zbeksanmi? Sie ist Uzbekin. Ist sie Uzbekin? U o'zbek. U o'zbekmi? Bu yerdagi sie ayol kishiga tegishli. Wir sind Uzbeken. Ya'ni Uzbeken bu ko'plik ma'nosidagi o'zbeklarimiz degan. Sind wir Uzbeken? Biz o'zbeklarmizmi? Ihr seid Uzbeken. Sizlar o'zbeksizlar.
Seid ihr Uzbeken? Sizlar o'zbekmisizlar? Sie sind Uzbeken. Ya'ni ular ko'pchilik o'zbeklar. Sind Sie Uzbeken? Ular o'zbeklarmi? Umid qilamanki, sizlar ham bu mashqlarni shu tarzda bajargansiz va sein fe'lini yaxshi o'zlashtirib olgansiz. Tushunarli bo'lsa, biz keyingi slaydimizga o'tamiz. Keyingi slaydda biz sizlar bilan birgalikda ona tilini, ya'ni meine Muttersprache ist, meni ona tilim, qanday aytilishini va qanday yozilishini birgalikda o'rganib chiqamiz. Yevropa mamlakatlarida asosan millatingizni so'ramasa-da, sizdan ona tilingizni so'rab qolishi mumkin. Bu millatga nisbatan ko'proq so'raladigan savol. Siz shu savol, ya'ni was ist deine Muttersprache, ya'ni seni ona tiling qaysi til deb so'raganda, siz meine Muttersprache ist Uzbekisch, meni ona tilim o'zbek tili, yoki meine Muttersprache ist Tajikisch, meni ona tilim tojik tili va shu tarzda javob berishingiz mumkin. Quyida yana ba'zi bir tillarni nemis tilida qanday yozilishga keltirilgan, ya'ni Uzbekish o'zbekcha yoki o'zbek tili, Tajikish tojikcha tojik tili, Russish ruscha yoki rus tili, Kirgizish qirg'izcha qirg'iz tili, Deutsch nemischa yoki nemis tili. Xudo xohlasa biz sizlar bilan keyingi darslarimizda bu so'zlardan gapda foydalanishni ham birgalikda o'rganib boramiz. Hozircha esa biz sizlar bilan birgalikda mini dialog, ya'ni qisqacha dialogni birgalikda ko'rib chiqamiz. Siz ham bu dialogni o'z daftaringizga yozib boring va o'zingiz xohlagan tarzda yangi o'rgangan so'zlaringiz bilan bu dialogni kengaytirib borishingiz mumkin. Demak, men bir martaga o'qib chiqaman. Hallo, hallo, wie heißt du? Ich bin Ali, und du? Ich heiße Anna. Wie alt bist du, Ali? Ich bin 20 Jahre alt. Und wie alt bist du, Anna? Ich bin 19 Jahre alt. Und woher kommst du? Ich komme aus Usbekistan. Und du? Ich komme aus Deutschland. Menimcha bu dialogda keltirilgan so'zlarni tarjima qilishni hojati yo'q. Darslarimizni qoldirmay ko'rib borayotganlar bu yerdagi so'zlarni tarjimasini biladi deb o'ylayman. Sizlarga yana bir bor bu dialoglarni yozib borishni va o'zingiz bilgan so'zlar bilan yanada kengaytirib borishni tavsiya qilaman. Bu sizlarni nutqiy darajangizni yanada va tezroq o'sishida yordam beradi. Shunday qilib biz o'z darsimizni yakuniga yetib keldik. Demak, biz sizlar bilan birgalikda bugun ba'zi davlatlarning nemischa yozilishini o'rgandik va siz qayerdansiz, sen qayerdansan degan savolni o'rgandik va bu savolga qanday qilib to'g'ri javob berishni va o'z millatimizni aytishni va o'z ona tilimizni qanday qilib nemischa aytishni birgalikda o'rgandik. Bu darsni yanada mustahkamlab olish uchun men sizlarga o'zingizni qayerdan ekanligingizni, millatingizni va ona tilingizni yozishni uyga vazifa qilib beraman. Va yana bitta uyga vazifa bu mini dialogni yod olish. Darslarimiz tushunarli bo'lgan bo'lsa, men siz bilan shu yerda xayrlashaman. Videolarimiz sizlarga foydali bo'layotgan bo'lsa, like va podpiska bilan bizlarni qo'llab-quvvatlashni yodingizdan chiqarmang. Va keyingi darsgacha auf Wiedersehen, bis nächster Unterricht.